Assalomu alaykum, O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va toza Tojikiston Hisor Qo'chqor ishqibozlariga Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex nomidagi akalar mashhur qo'chqorlarimiz yetib keladi. Tojikistondan yo'lga chiqqan akalar bugun hafta kuniga payshanba kuni yo'lga chiqdi akalar. 19-oktyabr kuni yo'lga chiqdi. Xudo xolasa 20-oktyabr juma kuniga mashhur qo'chqorlarimiz yetib keladi akalar. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa mana shu ekranning nomiga telefon qilib, bemalol shu juma kuni obetlarga kelib ko'rish imkoniyatiga egasizlar akalar. 9 oy, 10 oy atrofida qo'zilarimiz yoshlar akalar. 130 bosh akalar yo'lga chiqqan Tojikistondan. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, bemalol ekranning nomiga telefon qilib aloqaga chiqib, bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex nomidagi kelib tushadi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Chorva gupalay podlistsiya qilib qiziqqan akalarimizga videoni podlistsiya qilib jo'natib qo'yamiz akalar. Like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirib qolasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Asosiy videoda 20-oktyabr kuni sizlarga chiroyli qilib yuborib beramiz akalar.